Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz ATH US kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Ushbu video darsimizda rasmni obrabotka qilishni o'rganamiz, ya'ni rang berishni. Undan oldin kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz yoki qaysidir mavzuda video kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentda yozib qoldirishingiz mumkin. Bo'lmasam darsimizni boshlaymiz. Eng birinchi qaysi rasmni obrabotka qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha rasmni Photoshop dasturiga o'chib olasiz. Bundan hozircha bitta ksera ko'chiramiz, ya'ni kopiya, i oxirida solishtirishimiz uchun. Bo'lmasa slide belgilaymiz. Bistre videlayni instrumentdan foydalanib rasm belgilab chiqishimiz kerak bo'ladi. Aniq qilib belgilashingiz kerak rasmni. Uchun qaysi obyekt aniq birinchi nimada turadigan bo'lsa, o'sha belgilab olasiz. Keyingisi ortiqcha joylarni lasso instrumenti bilan olib tashlaymiz va mana do'stlar, agar sizda lasso instrumenti, o'zi aytib o'taman buni ham, kesib chiqqaningizdan keyin mana bunday natijani ko'rsatmasa, agar yuqoriga e'tibor bering sozlamalariga. Qo'shmoqchi bo'lsak, keyingi nimasidan sozlamasidan foydalanamiz. Olib tashlamoqchi bo'lsak, keyingisini belgilaymizda, bu yerdan olib tashlaymiz. Menimcha ortiqcha joyi yo'q, lekin qo'shishimiz kerak bo'lgan joylar juda ham ko'p. Soch qismida ozgina bor. Ko'rib turganingizdek, shu tariqa belgilab chiqamiz. Belgilab bo'lganimizdan so'ng buni sichqonchani chap tugmasini bosib ustida bu yerdan layer kopiyani ustiga bir marta bosamiz, ya'ni kesib olganimizni o'zini adelni bitta kopiya ko'rinishda beradi, mana bunday ko'rinishda. King endi sloyimizni tanlaymiz, rasmni filtr beramiz buni, ya'ni blur. Blur galereyaga kirasiz, bu yerdan til shift tanlaysiz. Bu yerdan как osh tarzda filtr berishimiz mumkin. Tushiramiz o'zaro. Ozgina bu yerdan darajasini ko'taramiz. Menimcha yetadi. Okey. Endigi bitta yangi sloyd yaratamiz bu yerdan. Selective color tanlaymiz. Bu customda turgan bo'lsa, sizda default qolasiz. Bu yerda qizil, sariq, yashil, ko'k, to'q ko'k ranglar mavjud ko'pgina. Ushbu ranglar rasmda qaysi rang bo'lsa, agar ushbu o'sha rangni o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi, ya'ni qo'shimcha qilsangiz bo'ladi. Misol uchun keling, qora kerak bo'ladi bizda, birdan ozgina yashil yoki bo'lmasam qizil. Ko'p bermaymiz, oz ozdan ishlatamiz bular hammasidan. Mana shu tarzda ishlasangiz bo'ladi. Keyingisi bizga kerak qizil. Misol uchun faqat mana qizil rang, rasmda qizil rang ishtirok etgan bo'lsa, faqat qizilda o'zgartirsangiz bo'ladi, ya'ni yorqinlik darajasini ko'tarsangiz yoki pasaytirsangiz. Buni ozgina qo'shamiz, ko'p kerak emas. Mana ko'rib turganingizdek, endi bunga bitta yorug' qo'shamiz, ya'ni exposure tanlaymiz, sal ko'taramiz, hoziroq tushiramiz. Ko'p ishlatsangiz bo'lmaydi, oz oz ishlatsangiz rasm siz aytgan narsani beradi. Endi yana bitta yangi sloy yaratamiz. Kistdan foydalanamiz biz. Bu yerdan rang tanlaysiz. Misol uchun sariq kerak bo'lsa, sariq tanlaysiz. Ko'rinish darajasini bu yerdan o'zingizga kerakli darajada sozlab olsangiz bo'ladi. Misol uchun o'ngga qo'yamiz buni.
Ha, ko'rib turganingizdek. Mana shu tariqa qo'shimcha qilsak bo'ladi. Hozir bizda bu juda ham ko'payib ketdi. O'chirg'ich tanlaysiz. O'sha kistdan foydalangan sloid ustun belgilaysizda 100 qismini o'chirasiz. Faqat 100 qismini. Kistni nastroykasiga kirib, ushbu nimasidan foydalanasiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, ajoyib obrobotka bo'ldi. Sizga yoqdi degan umiddaman. Yoki bo'lmasa, hozir mana solishtirib ko'ramiz. Bu obrobotka rasm, bu asl rasm. Rasm anchagina o'zgardi desak bo'ladi. Agar darsingiz yoqqan bo'lsa, video ustida like bosib qo'yasiz. Savollaringiz yoki qaysidir mavzuda video kerak bo'lsa, kommentda yozib qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.